Salom aziz teletomoshabin do'stlar. Siz bilan virtual dunyo kanali orqali ko'rishtirganimdan juda ham xursandman. Hozir tungi soat 11 oshgan. Tashqarida -5 gradus, qor ajoyib tarzda yog'moqda. Bunday havoda faqatgina ajoyib video ko'radigan teletomoshabin do'stlarimiz uchun yana bir ajoyib video ko'rsatmoqchi bo'ldim. Buning uchun menyudan Google kartaga kiramiz. Ko'rib turganingizda ko'k nuqta bilan berilgan joy bizning turgan joyimiz, ya'ni местоположение. Tip kartani Sputnikka o'tkazamiz. Kartadan Yaponiyani topamiz. Mana Yaponiya. Yaponiyani Tokio yaqinlaridagi bir orol Idiosima ga yaqin boramiz va pastki qismiga yaqin borganimizda shu qo'ltiq qismida ajoyib narsani guvohi bo'lamiz. Mana ko'rib turganingizdek dengiz ostida qancha yillardan beri yotgan kemani surati, demak, Google Sputniklariga tushib qolgan. Buning nomi Atlantis. Demak, juda ajoyib ko'rinish. Shunday videolarni bilsangiz, pastda Instagram pochtamizni yozib qoldiraman. Shu pochtaga ssilkasini joylashingiz mumkin. Video yoqmasa like bosishni unutmang, kanalga a'zo bo'ling va ajoyib videolarni birinchilardan bo'lib kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat.